Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'du. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu. Çengelli bu 200 yıllık tarihe ega bo'lgan masjidni qaytadan qurilishga hukumatimiz tomonidan ruxsat berildi. Tarixga ega. Bir vaqtni o'zida mingta namozxon ibodat qila oladigan zamonaviy ko'rkam masjid barpo qilinadi. Alhamdulillahi robbil alamin. Mana shu joyda inshaalloh bizga loyihalarni ko'rsatishdi. 8 burchakli katta masjid barpo bo'ladi. Mana shu masjidning yon hududidagi qabristondan 4-5 metr masjid hududiga qo'shiladi. Ko'rib turgan binoimizdan yana 4-5 metr bu yon tomondan yer masjid hududiga qo'shiladi. Inshaalloh bir vaqtni o'zida mingta namozxon ibodat qila oladigan zamonaviy ko'rkam masjid barpo qilinadi. Inshaalloh mana shunday ajri savoblardan biz umidvor bo'lib va siz bizni ko'rib turgan vatandoshlarimiz, yurtdoshlarimiz mana shunday ulug' ishga hissa qo'shib qolishinglarni, oxiratingizlarga ulkan zaxira to'plab olishinglarni xohlab sizlarga dalolat qilib turamiz. Avvalida bu ishda kim bizga ibrat va namuna bo'ldi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlari masjid qurilishida muborak yelkalarda g'isht tashiganlar. Hozir biz masjid xonaqohidamiz. Faollar bilan birga o'tiribmiz. Bizni ko'rib turgan vatandoshlarimizga bu ushbu masjidning tarixi qiziq bo'lsa kerak. Mani yonimda birodarimiz Tohir aka turibdilar. Men hozir navbatni Tohir akamga beraman. Ushbu masjidning tarixi haqida Tohir akam ba'zi bir ma'lumotlarni berib o'tadilar. Marhamat Tohir aka. Jamshidga rahmat. Xush kelibsizlar. Bu masjidimiz kecha ochilmagan. Bu tarixi bir eshitganmiz ota-bobolarimizdan. Ustozlarimizdan bir 200 yilga taqaladi. Shu mahallamizning hududidan bir 3.5-4 kilometr yaqinligida masjid yo'q, jami masjid. Xudo xolasa shu yerda 8 qirrali masjid niyatimiz bor. Katta xursandchilik mahallamizda to'y buni alhamdulillah. Eshitib hamma ko'taringki ruhda, kayfiyatda. Boya aytib o'tdilar Tohir akam, hozir mana ekraningizda ko'rib turibsizlar. Sberbankdan karta raqamlari ochilgan. Va yana Uzcard karta raqamlari ochilgan va yana bu yerdagi mas'ullar Tohir akamni o'zlarini ham telefon raqamlarini qo'ydik. Agar biron bir qiziqtirgan savollar bo'ladigan bo'lsa, tadbirkor birodarlarimiz qurilish mollaridan yordam qilaman deydiganlar bo'lsa, bemalol telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib Tohir akam bilan bog'lanib, o'zingizlar kelib ko'rishinglar mumkin. Inshaalloh tez fursatda Allohning fazli bilan Allohning yerdagi muhsin bandalarining ko'magi bilan mana shu eski binolarni buzib, bismillah deb katlavan qazishi boshlanadi. İnşallah bu masjidni ham biz umid qilamiz. Tez orada Allohning fazli va siz aziz vatandoshlarimiz, musulmon birodarlarimiz, aka-uka, opa-singillarimizning yordami bilan biz niyat qilaylikki, hozir ulug' oyda turibmiz. Ramazon sharifga mana bir oy qoldi. Keyingi yil Ramazonga shu masjidda xatmonalar bo'lsin. Ochilishi bo'lsin. Allohga oson, yaxshi niyat qilib qolaylik. Birgalikda. Befarq bo'lmanglar azizlar. Ertangi ro'zi qiyomat kunda ota bolaga, aka ukaga do'stlar bir-biriga yordam bera olmagan paytda Robbi taolodan bir nido kelib, "Meni yerdagi jannatim, masjidlarimni obod qiluvchi, masjid qurilishiga hissa qo'shuvchi bandalarim qani?" deganda hammalarimizga labbay ya robbi deb chiqmoqli baxtini o'zi ro'zi nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuhu.